sizlerden bitti iltimos. Kanaka tashkilot bo'lsa, yo bir kattaroq insonmi? Sizlarda birgina iltimosim bor. Alloh rozi bo'lsin sizlarda. Farzandim olishim yordam beringlar. Farzandim o'z bag'rimga qaytsin. Har bitta farzandim o'z onasini bag'rida gulday bo'lib o'sish xolaydi. O'yay barbi o'z nomi bilan o'yayaga. Sizlarda katta iltimosim bor. Farzandimni bag'rimga qaytarib olishimda yordam bering, iltimos sizlarda. Bordir belki shunaqa tashkilotlar. Yo bir insonmi bo'lsa ham iltimos sizlarda. Mani farzandimni qaytarib olishga yordam bering. Qiynalib ketdim. Madam onaman, chidayolmadim. To'g'ri edi, hamma yo'l xato qiladim. Mana xato qildim. Beayb Parvardigor. Sizlardan shuni iltimos qilib so'rayman. Farzandimni qaytarib olishga, bolajonimni diydorga yetishimga yordam beringlar. Qiynalib ketdim. İltimos. Assalomu alaykum. Mani ko'rib turgan, shu videoni ko'rib turgan hammaga. Mani shu videoni chiqarmaslikka ilojim qolmaganligi sababli chiqyotdim. Man 2012-yil oila qurdim va bitta farzandli bo'lib turmushimdan ajrab qaytib keldim. Va qo'shnim mani aldab 1 yil davomida olaman deb aldab shu ish bo'lib qolganligi sababli yoshlik qildim to'g'risi. Unga ishonib qo'ydim mahallam bo'lganligi uchun. Va 2015-yil kuni 12-aprelda qiz farzandli ko'rdim. Qizim tug'ilishiga 1 hafta qolganda onam qo'shnimiz Ozoda opa bor edi. Shunga aytgandilar, farzandini boshqa nimaga beraman, hozir oldimda o'g'lim bor. O'g'li bilan bitta farzandi bilan olib qolsam ham o'zini erga beraman. U ikkinchi farzandiga hozir otasi tan olmadi. Odamlar oldida unaqa qilib yurmaydi. Ikkita bola bilan hozir buni kim oladi degan maqsadda ota-onam unga mana shunaqa qilib aldab farzandini beraman deb nikohli deb nima qilgandik. Aslida mani qizim nikohsiz tug'ilib qolganligi sababli ota-onam andisha qilib farzandimni kelishilgan holatda o'sha Zuhra Qodir degan er-xotinga farzandimni berishdi. Bir hafta o'zim roddomda parvarishlab, oq sut berib, o'zim tarbiya qarab bolamga mehrim tushib qoldi. Chiqadigan kunimga kelganda u xotin keldi. Mani bag'rimda turgan farzandimni doktorlar olib, u xotinni qo'liga berib yuborishdi. Shundan keyin chillamda 40 kun mazam bo'lmay farzandimga ichkib qolib ancha qiynaldim. Yo'da qizim ancha mazas bo'lmay qiynalib doktor yugurishgan ekan. Men ota-onamga qarshi chiqa olmadim. Mani farzandim ko'dib olib qola olmadim buni. Chunki nikohsiz tug'ilganligi uchun ota-onam yuzidan o'ta olmadim. Yo'da qardosh urug'lar qo'ymadi. Haromdan bo'lgan nima qilasan? Bizni sharmada qilasanmi? Sanat qayna yuzimiz yerga qaradim mani. Juda ko'p ruhan ezishgandi. Ota-onam yuzini yerga qaratganim uchun o'zim ham xijolat bo'lib, ota-onamga bir og'iz so'z ayta olmadim. Va keyin qizalog'im 2 oylik bo'lganda eri Qodir kelib, farzandingni notarialni qilib bersin bizga deb otamga ko'p kelib uyimizga va shunaqa qilib so'raverdi. Otam ham oxiri hammani olib kelib bizni sharmanda qilmasin deb mani majburlab notariusga olib borishdi. O'tta notarius aytganda men o'z xohishim bilan berayotganim yo'q. Otasi ham roziligi yo'q ekan bu yerda. Ona xolamoti degani uchun boshida qildirib berishmadi notariusdan voz kechishi yozmadi. Keyinchalik yana oradan 1 oy o'tgandan keyin akasi pul orqali farzandimni notarialni qilishga gaplashgan ekan. Shu bilan akam pul berdi, gaplashildi. Vaqtida bormasak u pul kuyadi, biz katta pulga kuyib qolamiz deb eri kelib, Qodir ismli eri kelib, shu menga notariusga mani majburlab olib ketishdi. Onam jahl qilib, "Mani go'rga tiqish xolamasang, borasan" dedilar. Ota-onam yuzidan o'tolmay yana bordim.
Mazam bu mey o'tda qiynalib. Nana tarz menga tushuntirmadi buni oqibati nimaligini. Boladan voz kechasan deb kitobga qaratib aytib turdim, men yozib berdim. Shundan keyin farzandim ko'rgani borsam, ular meni urib haydab kaltaklashdi. Ko'p urush to'palaylar bo'ldi. Bolamni zo'ravonlik qilib bo'lsa ham ko'rib chiqdim. Men onaman. Men u nikohsiz tug'iladim, boshqami? Har bir ona o'ziga farzandi aziz. U ham menga shunaqangi aziz. Hozir uni shunaqangi sog'inadim. Ko'rishga zo'rman. Ko'chalarda olib yuradi. Balandi bag'rimga bosolmayman. Uzoqdan ko'raman, yig'lab-yig'lab qolib ketaveraman. Tushlarimda ko'rib chiqaman. Mani hozir bir aybim shu qizim nikohsiz tug'ilganligi bo'ldi. Ota-onam uni majburlab berishmagan, men hayotda farzandimdan voz kechmasdim. Ota-onam ham tushunsa bo'ladi, andisha qilishdi. Onam menga ishonardi. Peshonamda bor ekan, men shu xatoni qilib qo'ydim. Farzandim uchun mana necha yildan beri yuguraman. Qizalog'im 6 oyligida deputatimiz bor edi, Piskent tuman deputati Abdulla aka bor edi. Men unga iltimos qilib, dugonam orqali gaplashganimizda, mana shunaqa farzandim shular olgan deganimda ko'rib chiqib, hech qanaqangi dokument yo'q ekan qo'lida, notarius bekor qilsang palayni olasan degan maslahat beruvdi. Men o'zim qildirib beraman, lekin men bilan bir kecha bo'lasan deb menga shart qo'ydi. Men rozi bo'lmagandan keyin u tomon bilan kelishib menga yon bosmay qo'ydi. Shundan keyin borib men notarius bekor qilishga qidirdim, notarius ko'chib ketgan ekan joyidan, Olmaliq shahrida edi. Keyin bilsak Olmaliq boshqa joyiga ko'chgan ekan. Qidirib topdim. Uy xotinga iltimos qildim. Men onaman, chiday olmadim. Balamni voz kechganlik haqidagi bekor qildirib bering, imkoni bo'lsa. Men surishtirib bildim, bekor qilsa bo'lar ekan dedim. U menga 3 oy muhlat berdi. Men tekshiray. Agar ular farzandlikka olmagan bo'lsa, bolani notarius orqali yozgani bekor qildirib beraman dedi. Men rozi bo'ldim, 3 oy kutdim. Shu orada qizim 1 yosh bo'lib qoldi. Borgandan keyin ular farzandlikka olmagan ekan, mayli bekor qilib beraman dedim. Meni tushunib notarius bekor qildirib berdi. Va men sponga bordim. Hokimiyatga, prokuraturaga murojaat qildim, uchastkoylarga murojaat qildim. Hokimiyat vazifasi ekan, xotin-qizlar qo'mitasining raisi olib beraman degan joyida olib bermadi. Prokuratura olib beraman deb turib olib bermadi, sudga berdi ishdi. Sudga berishim ham 1 yil notarius voz kechganini o'shani bekor qildirib kelgandan keyin 1 yil o'tib notarius qog'oziga 1 yil to'lganda men sudga berdim. Advokatlar bilan murojaat qilib gaplashdim. Hammasi aytdi, bu yerda hech qanaqa asos yo'q. Voz kechganini bekor qildirib kelgansan. U seni oqlashi mumkin dedi. Shu orqali biz sudga berdik. Lekin sudda bo'lsa Piskent tumani rayonidagi Iroda O'lmas va Iroda pora orqali meni onalidan mahrumga kiritdi. Unda shunaqangi tuhmatlar yozilgandiki, o'qib men o'zim hayron bo'lib qoldim. Bolamni katta pulga sotganmishman. Katta pulga sotganmishman, farzandimga qaramaganmishman. Men bolamni hech qachon da'vo qilmagan deb meni ko'rsatdan bolani talab qilyapti degan maqsadda shunaqangi yozilganki, uni o'qib o'zim hayron bo'lib qoldim. Shunaqangi tuhmatlarni bo'xta yog'dirib tashlashdi. Suddan o'yinchoq bo'lib ketdi. Sud bo'yotganga ham o'xshamadi. Sudyalar ham u tomon bo'ldi, spon ularning tarafi bo'ldi. Sudimiz ham o'yinchoqday o'tdi. O'zim tushunmadim, bu yerda sud bo'yotdimi yo oddiyki xola kasim o'ynayotdikmi, tushunolmadim to'g'risi. Shu bilan meni onalikka noloyiq deb topishdi. Men farzandimni olishga bergan qog'ozlarimga ham e'tibor berishmadi. Shundan keyin mana yaqinda qizim 6 yosh bo'ladi. Shu 6 yildan beri men farzandim uchun yugurmagan joyim qolmadi. Shu farzandimni talab qilib na ularga boraman. Hokimiyat nima, prezident apparatlarigacha bordim.
Mafiyalar uyuyacağı müracaat kıldım. Televizyonların kançası gibi bağırdım. Hiç kim bana yordam vermedi. Hama olasam farsan sana kedidi. Lekin sud yakka hokimmiş. Spun busa. Mana viloyat sudidan ki apellyatsiya bergandan keyin. Hali oliy sudning qarori javob yakka murojaat bo'lmasdan turib, mani farzandimni ularga vaqtincha farzandlikka olib berib bo'ldi. Men keyinchalik oliy sudga berganda ular farzandlikka olib bo'pti deb mani ishimni ko'rmadi. Oliy sudda ishim ko'rilmay qolib ketdi. Mana shundan beri murojaat qilmagan joyim qolmadi. U xotin bilan gaplashsam, mendan 40 million pul talab qilishdi. Bolamni boqqan uchun men 40 million pul berishim kerak emish u xotinga. Erini surishtirsak, hamma narkoman deydi. Bu narkomanga berib qo'ysa farzandingni deyishdi. Uni narkomanligini ham isbotlab berdim. Uchastkoyga olib bordim, videosini ham olib bordim. Hech kim menga yordam bermayapti. Hozir bu videolar o'tmaydi, shantaj deyishadi deb hech kim yordam bermayapti. Sharoiti yo'q. O'zini tarbiyasi yo'q, bir axloqsiz oilaga mani farzandim o'tkazdi. Pora uchun. Hozir mana qizim psixologik tomoni nimasi buzilgan deb yotishdi. Bolamga mehr bermaydi. Mani bag'rimdan yulib olgan farzandim hech bo'lmasa mehr berishni ham bilmayapti. Bolamni kaltaylaydi, borib poylayman qancha. Urishgani urishgan, farzandimni qish kunlarida yupqa kiyintirib qo'yadi. Sharoiti yo'q oila, bir muomalasi ham yo'q, tarbiyasi yo'q, bir xotin qanaqasiki mani farzandimga mehr bera oladi. U eri narkoman bo'lsa, xudo ko'rsatmasin, ikki kundan keyin qizim balog'atga yetganda uni nomusiga tegishdan ham toymaydi. Qizaloqim 8 oyligida ham balani o'ldiraman deb pichoqam tiradi. Prokuraturaga yozdim. Uchastkoy nimalarga aytdim. Yo'q, hech kim ishonmadi. Nimamishki, men unga dalil keltirib berishim kerakmish. Xo'p, u pichoq turayotganda men telefon olib to'xta, men videoga olib isbot dalil bo'ladi deb turmayman-ku. Qanaqa gap bu? Nimadir bo'lsa, isbot ber, dalil ber deydi. Urotganini men dalil qilishim kerak ekan. İmkoni yo'q edi buni videolarga olib, shu nima isbotlab berish imkoni yo'q edi. Men shu uch odamni ko'rib turib, og'ir majbur bo'ldim men farzandim uchun shu video qilib chiqarishga. Men to'g'risi hozir shunaqangi ahvoldamanki, farzandim siz o'lib qoladigan darajadaman. Ruhan charchadim, nohaqligidan charchadim. Men ham qizalog'im bag'rimga bosib o'g'lim bilan ikkitasini o'ynatib, oldimda kiyintirib, o'ynatib yurgim keladi. Hozir farzandimning ahvoli shu darajadaki yovvoyi bo'lib qolgan, qanaqadir sog'lom farzanddan farqi bor. Sog'lom bola bilan uni anchagina farqi bo'lib qolgan. Uni qaytarib olgan taqdirimda ham hali men uni davolatishim kerak. Akasi aytadi, balani jinni qilib bo'ldi, nima qilsa endi jinni farzandi boqib deydi. Uni jinni bo'ladimi? Boshqa u mani farzandim. Bola ahvolini ko'rib, men o'zim kuyib ketyotdim. Ichimdagi dardni hozir hech kimga tushuntira olmayman. Qanaqa ahvoldaligimni. Necha yillar mana farzandga zorlar bor. Shu videoni ko'rayotganlar ichida farzandga zorlar ham bor. Farzand bilasizlar qanaqangi shirinligini. Qaysi ona o'z farzandidan voz kecha oladi? Oldingizda turgan farzandni bir kunga birovga berib qo'ying. Yo 5 minut ko'zingizga ko'rinmay qolsin, qanaqa ahvolga tushasiz. Men 6 yildan beri tirik farzandimni dog'ida kuyib yashayapti. Tirik farzandni dog'ida kuyish qiyin ekan. Farzandim tirik. Birov qo'lida yuribdi. Lekin borib, men onayman. Bolamni bag'rimga bosa olmasam, suyib erkala olmasam, birgina qilgan xatoyimga mani xudodan men jazo olyaptim. Tamom bo'ldim, shunaqangi tamom bo'ldim.
kim ne yordan sorashi bilmiyman. Hamma yoq korrupsiya poraxo'rli bo'lib yotibdi. Hech kim meni tushunmasa. Farzandimni kechasi bilan uxlamay xudodan nola chiqaman. Besh vaqt namoz o'qiyman xudoga shukr. Xudodan so'rayman har namozlarimda. Bolamni qaytar o'zimga deb. Tamom bo'lib ketdim. Hech bo'lmaganda onasi-ku shu farzandini sog'inadi-ku demaydi u xotin. Borsam kurayda turmas gaplar bilan. Haqoratlar meni shunchalik nima qilib tashlaydiki. Tinchgina ko'rolmayman farzandim tinchgina ko'rsatmaydi. Uni ko'rishimga ham yo'q qo'ymaydi. Farzandim borsam sana qo'rqoti boshqa qilyapti deb naylilik qilib. Farzandimni mana olib qochadi. Uyga kirg'izib yuboradi. Yo ko'rib tursam o'ymalab olib qizimni yig'latib ana farzanding yig'layapti seni ko'rsa. Seni demaydi bu deb menga nima qiladi. Ammam bolam ko'rganda borsam doim shirinlikni men olib boraman. Men seni ayayman deb ko'ngliga qarasam menga ancha o'rganib qolgan farzandimni qo'rqitib yuborib uni qo'rqoq qilib qo'ygan. Borsam qaltirab turadi. Hozir shunaqangi ahvoldamanki hech kimga o'zi tushuntira olmayotgan ahvolda qoldim men. Men farzand dog'ida kuyib tamom bo'ldim. Tirik farzandimga kuyib yashayotdim mana 6 yildirki. Farzandimni tirigiga kuyib yashayotdim. Qanaqa tushuntirsam ekan? Qaytarib olishga harakat qildingizmi? Harakat qildim. Pul so'rashdim, nima qildim? Pul so'rayapti. 40 million pul berishim kerak ekan. Yo bo'lmasam bizani ikki xonali uyimiz bor, o'shani nomimga o'tkazib berdi u xotin. A, uchastkovoylarga u kim bilan borib, o'rtaga odam solib, aniq nimasini aytsin, mayli, sal kelishtirib aytsin, pulini beray desa, meni bergan mehrimni to'lab qo'ysan deydi. U xo, mehring qancha desam aytmaydi. Unga farzand kerak emas, hamma aytadi. Unga farzanding kerak emas sana deydi. Xor bo'lib ketdi balan deydiz. Salam ona bo'lganida shularga berarmi deydi. Farzandga zor nechtasi bor, yaxshi oilalar bor edi. Bersang balayni gulday qilib o'stirardi deyishadi. Men qanaqasiga men ona bo'lib turib farzandimdan kechaman. O'zbekchilik ota-onam yuzidan o'ta olmadim to'g'risi. Sizni ota-onangiz majburlab berishdimi? Majburlashdi. Majburlab boqmaysan buni. Bizlar yuzimiz yerga qarating dedi. Agar shu bola qoladigan bo'lsa, men seni oqqoraman dedi otam. Bolam kelajagini o'yladim. Ko'chada o'lib qolsa nima qilaman dedim. Har tomonga o'yladim. Otam yig'ing deyolmadi. Yo'q, charchadim to'g'risi. Farzandimni dog'ida kuyib tamom bo'ldim. Oldimda o'g'lim bor, shunga ovunib, shu qizimni qaytarib olish uchun tik oyoqda turibman. Ichim tamom bo'ldi. Umuman shu yashashga yo'qolib qolmadi mana. Agar menga farzand kerak bo'lmaganda, necha yildan beri yugurmasdim shuncha. Qishin yozin tinmayman, kunim ko'chada o'tadi. Shu balamni qaytarib olay deb murojaat qilmagan tashkilotlarim qolmadi. Chiqmagan jondan umidim nimaga bo'lsa hamma yoqqa yugurib yotibman. Ko'p joyga maslahatga bordim. Bola seniki ololasan dedi. Asossiz seni onalikdan mahrum qilishgan deyapti. Lekin olib bera oladigan o'sha sudlarga murojaat qilsam, o'sha yengil og'iz uyalar qilib meni onalikdan mahrum bo'lgansam o'sha imkon yo'q. Balangni qaytarib ololmaysan deb menga shu gaplarni gapirishyapti. To'g'risi shunaqangi charchadim ben. Hammasidan charchadim. Nohaqlikdan charchadim. Farzandim bag'rimga tezroq qaytsa edi uni. Bag'rimga bo'lsin. Hech kimga bermasdim qaytib. Uni qaytarib olganimdan keyin hech kimga bermasdim. Hayotda edim. O'ldirib qo'ysa ham balamni qaytar. Hayotda bermasdim. To'g'ri o'sha paytda ota-onam yuzidan o'tolmadim. Dikim ma onama qanaqa chiday. Hech qaysi ona farzandini tirigiga kuymasin ekan. Mana 6 yil bo'ldiki shu farzandimda odam kuyib yashayotdim.
Her gün unga sovg'a salom olaman, boshqa qolaman. Olib bersam, yoqib tashlaydi, balamga bermaydi. Oxir uyga yig'adigan bo'ldim. Bir dunyo o'yinchoq, kiyim kecha, yaxshi niyat qilib olib qo'yaman shu balam kelsin. O'g'lim ham kutadirasi, seni tezroq kelsaydi, birga o'ynardim deb. Haligacha senisini qo'msayman shu o'g'lim ham. Odam bechora o'zini aybdor qilib, ikki marta infarkt o'tkazdilar. Mana hozir uyda ishga chiqolmaydigan darajada yotib qoldilar. Hozir shu onamga qarash bilan ovoraman. Onam bechorani kutib yashaydi. Yelkamda tog' bilan o'tib ketmaydilar. Xudoy man jonimni olmagin, shu balasini olib beray, gunohimni yuvay deb har kuni Xudodan so'raydilar. Murojaat qilmagan joyim qolmadi, hech kim menga yordam bermadi. Korrupsiya bo'lib yotibdi. Prezident korrupsiyaga nima qilgan taqdirda ham hamma yo'q ichki korrupsiya bo'lib yotibdi. Tanish bilishchilik o'tadi hozir bu yerda. Men farzandimni ko'rgani borsa, meni urib kaltaklashadi, boshqa qiladi. Lekin ular oppoq bo'ladi, men qora bo'lib chiqib kelyotdim yana. Bekorga jabrlanchi bo'lib kaltagini yedim, boshqa qildim. Ma'muriy sudga berishganda bo'lsa, sen o'zing borgansan uyiga. Sen onalidan mahrum bo'lgansan, haqqing yo'q edi borishganda, menga shtraf qo'yib qo'yishadi. Ular oppoq, men qora bo'lib yurman. Meni sha'nimni bulg'ab tashladi. Farzandimni 5 millionga men sotganmishman. Hayotda men farzandim sotmaganman. Xudoga shukrki, bola sator darajada biz hali nochor bo'lib qolgan joyimiz yo'q. Menga putyovka olib berganmish. Men putyovka olib sanatoriyada davolanib kelganmishman. 5 millionga sotib oldim deb o'zini tuqqan ona qilib yozdirib olgan kartalarida. Qizimni kartasini olib, sog'lig'ini ko'raman deganimda, o'shanda kartada ko'rib qoldim, haligacha o'zimdan saqlab yurman uni. Qornida 36 haftalik homilador ayol qilib o'sha xotinni yozib qo'ygan. Oq sut berganmish, emizib o'zi qaraganmish. Shunaqangi nima qilib tashlagan. Haqqi yo'q edi uni farzandi tug'magan xotinni tug'di qilib yozishga. Doktorlarning ham haqqi yo'q edi. Tuqqan ona qilib uni chiqarib berishdi, meni emas. Farzandimni hali o'zining nomiga olmasdan turib tuqqan ona qilib ham o'zining nomiga rasmiylashtirib tashlashdi bular. Balki qizim hozir shu darajaga yetib ketdiki, haqiqatan o'zim nima bo'ldim? Guvohi bo'ldimki, psixolog bilan gaplashilgan ekan. Doktordan o'tishganda balani ruhiyati buzilgan deb chiqarib berdi. Uydan ishga chiqarmaydi, qafasda saqlaganday saqlaydi. Na bog'chaga boradi, na ko'chada bolalar bilan o'ynaydi. Yovvoyi bo'lib qolgan, uydan ishga chiqmaydi. Birov kelsa ham qo'rqib baqirib qochadi. Uyda janjal bo'ladi. Akasi aytsa urushsa quloqni yopib olib, devor burchagiga o'tirib olib baqirmaylar deb qaltirab turadi qizing deydi. Shularni eshitib ham ichlarim shunaqaga uzilib ketadi. Balamning ahvolidan men shu xavotirga tushib qoldim. Shunaqangi charchadim. Farzandim shunaqa sog'inib ketaman. Ko'rgilarim kelib ketadi. Borib ko'raysam, ko'rsatmaydi. Yashirincha poylaydi desam, imkon yo'q. Ko'rib qolsa urush to'palay bo'lib ketadi. Yana menga minus bo'ladi. Bormayman. Yashirincha poylayman, imkon qadar qizimni ko'raydim. Amallar ana qilaman, lekin farzandim shu vaqtgacha meni ko'ra olganim yo'q. Bir yildirki balamni tog'ida kuyib yotibman hozir. Yashirincha poylaganimda ham ko'rardim. Hovlisida yursa, boshqa qilsa ko'rib qolardim. Ko'nglim xotirjam bo'lib qaytardim. Yo'q, mana hozir 1 yil bo'ldi. Hali bir marta ko'rganim yo'q qizimni. Ko'rsatib borsam, urush to'palay qilyapti u xotin. O'rtada mahallasi bilan gaplashsam, pul deyapti, pulini beraman desam, ko'mmoqdi. Nima qilishga ham hayron bo'lib qoldim. U ham ayol-ku tushunsa bo'lardi-ku. Mayli tug'maygan, lekin onani dard, ayol dardini ayol tushunadi. U ham tushunsa bo'lardi-ku. Onasi-ku deb qaytarib bersa bo'lardi. Balki meni rozi qilsa Xudoyim uni ham rozi qilib farzand berarmidi? Bir etak farzandi bo'lar edi. Shuncha tushuntirdim unga, tushunmadi. Axir qotillik qilishga majbur bo'lib qotdi, to'g'risi. Shu darajaga yetib kelyotki, borib so'yib tashlab o'zi ham balam olib chiqib yeb kelyapti qo'lidan hozir. Oldimda o'g'lim bor, yana uni o'ylayman. Qamalib ketsam qizim qolib ketadi-ku deyman-u. Shunaqangi vasvasaga tushib qolyaptim. Charchaganimdan bilmayman, yo anaqadanmi, nohaqlikka ko'p uchraganimdanmi.
jinoyatchi bo'lib qolishimga sal qolyapti. Xam qizimni sog'inib, siqilganimda mana shunaqa narsa xayolimga kelyaptiki. Shu darajaga qotillik qilib qo'yishga majbur bo'lib qolyaptim. Shu darajaga yetib kelyaptimki, uni yashashdan charchab, yo o'zim o'ldirib qutulaman shu kunlarda. Yo ularni o'ldirib men jinoyatchi bo'lib qolishim mumkin. Uni charchadim, to'g'risi. Tushuntiraman, bari ichimda o'tayotgan narsa o'zim bilaman, o'zimda o'tayot, o'zim bilaman. Hiç kimge çıtıramit gönderece de bak kovattım.